Honor 70 Pro modelimiz. Shunaqa noyobki, Samsung S25 Ultrasi, iPhone 6 Pro Max bilan raqobatlasha oladi bu modelimiz. 12 512 talik narxi esa 530 dollar. Poco X6 Pro o'ta eksklyuziv narsa. 270 dollarga 8 256lik grey rangda. Bu Note 10 4S. Bu mukammallik, 8 256lik 179 dollarga. Honor 70 ni shunaqa rangini ko'rib hayratga tushasiz. 220 dollarga brilliantdek tovlanadi, qarang. Honor 400 Lite green rangda full holatda 229 dollarga. Smartfonda kamera, button knopka bor. Xiaomi 12 Lite 8 256lik 179 dollar evaziga. Honor X8b 8 ga 128 talik 162 dollarga. E'tibor beringlar, Note 8 ni A plus varianti bormi desalar, bizda ikki dona bor. Note 8 va Note 8 ta 88 dollardan. Juda arzon narxga Honor X8 A 6 ga 128 talik 122 dollarga. A32 maxsus taklif ila oq rangda 117 dollarga. Note 11 Pro modelimiz 8 ga 128 gigabaytli эксклюзивный model. Siz uchun maxsus taklif bilan Note 11 ni 6 ga 128 talisi 113 dollarga, yangidek saqlangan varianti. S15 165 dollardan, A minus. Bunaqa S10ni bir yildan keyin ham shunaqa saqlasangiz, shunaqa narxga qayta olamiz. 160 dollarga, ekrandagi laminatsiyalari hali olinmagan. Smartfon hali рабочий bo'lib ulgurmagan, A plus. S23 Ultra 530 dollarga, 109 dollarga A52, 160 dollar evaziga Note 10. S21 229 dollarga, to'lin oydek oq rangda.